Ketdimi, aka? Ketdi. Sizdan ne so'raysiz? Va mana nima, aka? GPS. Voy onasini emsin. Mani kattaligimni shundan bilib qo'yaptimi deyman-da, qarang. Bu faqat GPS mi desam, прослушка ham ekan. Bu o'rtoqlar, sim karta qo'yapmiz hozir, mana qaranglar. Men bunga telefon qo'yapman. Bunga umuman jiringlash degan narsa yo'q ekan xullas. Qaranglar, mana telefon ketyapti. Sekunddan keyin ko'tarib yuboradi. Voy, mana qaranglar. Mana qaranglar. Bir bir bir. Bir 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 bir. Прослушка. Ovozim qanaqa bo'lyapti? Eshityaptimi? Qo'yilmasizlar, nima deyapti? Ana endi qaranglar, o'rtoqlar. Bu GPS orqali bemalol qayerda yurganini ham ko'rsatar ekan, qaranglar. Mana SMS ga kiramiz, qaranglar. Uchta yettini shundoq SMS qilib tashlaymiz. E, gap yo'q lekin bor, mana buni qaranglar, o'rtoqlar. Ochyapman. Uchta yettini shundoq SMS qilib yuborganimdan keyin, voy onasini emsin. Voy, gap yo'q lekin bor. Qo'yilmabdi turgan mana. Madera Otel. Ko'rsating Madera Otelni. Mana tepada Madera Otel yozib qo'yibdi. Nima deyapti, o'rtoqlar? Xullas, полностью GPSi, undan tashqari прослушка si, undan ham tashqari yana bitta zo'r funksiyasi bor ekan. To'rtta to'g'ri yuborganinglardan keyin, agar bu mashinada jim hech kim bo'lmasa, kimdir mashinaga o'tirib turib, gapirib yoki harakatni уже boshlagandan keyin, bu sizlarga o'zidan o'zi telefon qilib turib, mashinada kim borligini ham bildirib qo'yar ekan. O'rtoqlar, mana shu kichkina narsada shuncha informatsiya nima deyapti? Xullas, o'rtoqlar, qoyil qoldim. Kimgadir agar kerak bo'ladigan bo'lsa, yaxshi niyatda ishlatadigan bo'lsa, bizda bor.